Kim biladi, ishlaringiz zo'rmi? Tepadagi kim? Tepadagi ukam. Jak zomitni voyda заблокировать tashladi. Hamma xohlaganini qilyapti. Omadini bersin. Yakzon, bormisiz ukaxon, nima gap? Tanjoningiz sog'mi? Jesse. Jesse. Qalay Ne tane daha? Hakim. Meni ham bloklagan Bobles. Bobles Yakzon. Sizga gap so'z yo'q, siz o'zingizni ukamizsiz. Hay, YouTube'ga kiramiz, общий YouTube'ga kiramiz degan unaqa odamlar. Bir umr. Bir umr. Yomg'ir yog'yapti, ammo biz ishdamiz, dam olmaymiz. Biz davolanish, dam olish bizaligindaqamiz emas. Nima u deydi? Nima u deydi? Siz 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 dam siz olishingizga dam olishingizga yomg'ir yomg'ir kerak emas ekan. Просто ли. Просто ли. Ketmoqda Ketmoqda bo'ldi. Murodjon yo'q 5 Murodjon yo'q 5 ga 6. Men yoshligimdan Oma aka to'g'ri To'g'ri aka, to'g'ri aytyapti. Yig'ishtirib Ketish kerak. Rasad Rasad havo boru, havo boru, atmosfera atmosfera hozir. Bu yerga hozir ro'zadan keyin borish kerak. Bir ikkita Sizlar Niyatinglar buzildi. Men prirodani Prirodani tomosha qilib, aka. Men Yetadi. Yetadi. O'zim yolg'iz borsam siqilib qolaman. Men ikkita kollektivim bilan borsam mazza qilaman. Ikkita baklashka Ikkita bilan baklashka bilan deysizmi? Ayyo. Bezbetxon yaxshi yo'q, Yaxshi yo'q, yaxshi boring. Planir. Planir ko'p o'lib ketsin. Yo'q. Yo'q. Saida, salom Saida, hammaga. salom hammaga. Bezbet, Bezbet, bezbet ketdi. bezbet ketdi. O haromi kompyuter meni yomon yutib qo'yapti. Salom hammaga, salom, bezbet, Saida kelibdi. Saida Tushdi ekan bezbet. Tushdi ekan bezbet. Balkonda kimlar bor Balkonda ekan? kimlar bor ekan eng qizig'i aka. 16 zritel 16 beryapti. zritel beryapti. Soliha deyishga kirdi ya. 3 Assalomu alaykum hammaga, hormanglar. Va alaykum assalom. Pantera keldi. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar, qadri baland qadrdonlar. Yaxshimisizlar? Jaydari bo'lib yuribsizlarmi? Tak, nima bo'lyapti ekan? Bezbet ikkimizda model yo'q ekan xolos, Saidaxon. Shu holda Shu holda sevishamiz. sevishamiz. Ham keldi. Keling jonginam, yaxshimisiz? Tanjoningiz sog'mi? Nima xafasiz? Yomg'ir yog'ayotganiga xafamisiz, Solihabonu? Keling, achum-achum. Bugun eng zo'r havo bilasizmi? Bu havoda Husniddin massaj olish kerak. Massaj. Yamon bo'ladi. Hijama, pijamalar olasiz. Men o'zimga Men o'zimga kerakman. kerakman-ku dedi. Sayda nimaga sevgi yo'q.